kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 45 -te test 12 g geli, 18.06, 10 darajasi 23 dona kislorod atomi tutgan ozondan iborat aralashmadagi ge gelining mol ulushi va ozonning massa ulushini mos ravishda hisoblang demak geli va ozondan iborat aralashma bor ekan Geli va ozondan iborat va ozondag kislorod atomlari berilgan ozonni bir molida uchta kislorod atomi bor uch mol kislorod atomi bor bitta molekulasida uchta kislorod atomi bor ho'p bu yerdan agar ozon molekulasini sonini topmoqchi bo'lsak buni uchga bo'lishimiz kerak chunki bu yerda kislorod atomlari berilgan yoki bo'lmasam kislorodni molini topib olib kislorod atomlarini uchga bo'lsak ozonni moli chiqadi demak zarrachalar sonidan mol topish uchun 1 moldagi zarrachalar soniga bo'lamiz ya'ni bu 6.02 10 nol ikki o'n darajasi yigirma uchga 10 darajasi 23, uch o'n darajasi yigirma uch qisqaradi o'n sakkizu nol oltini oltigu altı nol ikkiga bo'lsam 3 chiqadi uch mol kislorod atomi bor degani uch mol kislorod atomi bir mol ozon molekulasida bor demak bir mol ozon molekulasi bor va o'n ikki gramm bor o'n ikki gramm 12 ikki gramm geliyni molini topsak bo'ladi 1 bir geli, a 1 mol geli 4 gramm taqsim mol demak buni bo'lsam 4 gramm taqsim molga 3 mol chiqadi 3 mol demak geli 3 mol ekan ozon 1 mol ekan ikkalasini molini yig'indisi 4 mol a, mol ulush topishim kerak geli uchun geliyni mol ulushi qanday bo'ladi 1 bo'lingan uch plus bir a yo' yo, yo yo'q bir emas 3 bo'ladi chunki geliyni moli 3-ku. 3 mol uç uç bu geliyni moli umumiy mol esa uch plyus bir ya'ni 4 mol bo'ladi geliyni mol ulushi 0.75 chiqadi ulushda foizda esa yetmish foiz demak va ozonning massa ulushini hisoblash kerak 1 mol ozon 48 sakkiz uchmol gel esa 12 ikki gramm ikkalasini e qo'shaman 48 sakkiz plus o'n ikki bu yerdan chiqadi oltmish gramm demak oltmish gramm bu yuz foiz yoki oltmish gramm umumiy e, massa ichida i̇şte, ozonni massasi esa qirq sakkiz gramm qirq sakkizni oltmishga bo'lsam ulush chiqadi ozonni massa ulushi faqat massa bo'yicha hisoblangani uchun nol sakkiz chiqadi bu demak 0.75 va 0.8 degan javobni olishimiz kerak bu C javob